Assalomu alaykum hammaga. Xudo xolasa bugungi kun uchun chiroyli aksiyalarni qo'yib berajakman. Videoni oxirini ko'ringlar. Manzilni oxirida tushuntirib o'tamiz. Bu yerda assortimentlarimiz yostiqlar, xudo xolasa. Bargi do'konimizda ko'rpachaliklarimiz ham arzon narxga cho'rib ko'pmiz. Plyusini shu ko'rib turgan ko'rpachaliklaringizni eni 150 bo'ladi, чистый Turkiya bo'ladi. 60 ming so'mdan beramiz. Undan tashqari metra astari бесплатный, astarni бесплатный qo'shib bergan holatda tikilishini ham бесплатный etib beramiz. Bu yoqda ko'rib turgan ko'rpachaliklaringizni eni 164 bo'ladi, 75 ming so'mdan ko'p ko'pmiz. Plyusini 15 ming so'mlik astari бесплатный, plyusini tikilishi ham ichida бесплатный bo'ladi. Ya'ni sizlarga, xudo xolasa, eng arzon narxlardan tushadi. Astar ham бесплатный, tikilishi ham бесплатный. O'zi bu narsani штук i 35 ming so'mdan tikiladi. Bu yoqda teke deyishlarni o'zini moslab beramiz. Teke deyishlarimizni eng arzoni 45 ming so'mdan boshlanadi, ikki danasi. Mana shu YouTube kanalidan ko'rib kelganlar uchun 40 ming so'mdan aytib beramiz danasi, ya'ni 20 ming so'mdan bo'ladi. Gilam teke deyishlarimiz ham ine bular 50 ga 50 degani sachakli, замок li bo'ladi. Bularimizni 60 ming so'mdan aytib beramiz juftini. Ikki danasi, bir danasi shunda 30 ming so'mdan tushadi sizlarga, xudo xolasa. Остатки narsalarga скидка urib turganimiz yo'q. Bu yerda keyin кожа larimiz ham bor. Bu narsalarimiz ham оптовый narxda bo'ladi. Bu jigar rangi, bu qora цвет i, orqasi ichki nasimli bo'ladi. 35 ming so'mdan beramiz metrini. Bu yoqda gilam ko'rpachaliklarimizni ochilmay turgan rulonlar ham bor, xudo xolasa. Bu yon taraflarimizdan bor. Baxmallarimiz 14 ming so'mdan boshlanadi. Bu yoqda hiblarimiz, shunga o'xshagan tovarlarimiz bor, bularni kiloliq ham berib beraveramiz. Keyin, xudo xolasa, eng katta assortiment do'konimizga kirdik. Bu yoqda xameleonlarimiz bor. Xameleonlarimiz 35 ming so'mdan boshlanadi. Har xil assortimentda topib beramiz. Tikilishlari ichida бесплатный. Azimboy, sal chetroq turing endi. Xudo xolasa, bu yoqdagi gilam ko'rpachaliklarimizni eni 164, чистый nima deydi, турецкий bo'ladi, zarli ipak, orqasi ham oq bo'ladi. Endi ko'rib turganlaringizdek 110 ming so'm sotilib turibdi. Aksiyada 73 ming so'mga tushirib ko'pmiz. Shu yerda tanlaganingiz bir variant emas, hammasini 73 ming so'mdan xarid etsanglar bo'ladi. Plyusini tikilishlari ichida бесплатный, plyusini 2 millionlik xaridingizda чистый bambuk простыня, 3 millionlik xaridingizda 8 ko'rpachalik qo'shib beramiz. Bu yoqda yostiq assortimentlarimiz ham bor. Bu YouTube kanali ko'p vaqt bo'ldi chiqmay dedik. Endi bugun birinchi обзор imiz shu 6 oy, 1 yilning ichida. Endi bundan buyonga tez-tez videolarni chiqarishda davom etamiz. Shu YouTube kanalimizga obuna bo'lib kelgan obunachilarimizga keladi, 10 ko'rpachalikni xarid etadi. Plyusini 4 ko'rpachalik подарка sini qo'shib beramiz. Faqat YouTube'da shu kanalimizga obuna bo'lib kelgan obunachilarimiz uchun bo'ladi bu narsa. Keladi, 10 ko'rpachalik xarid etdi, 4 ko'rpachalik бесплатный. Agarda 10 ko'rpachalik olib 3 millionlik xarid etadigan bo'lsa, 8 ko'rpachalik бесплатный. Undan tashqari YouTube kanalimizga obuna bo'lganlar uchun yana 4 ko'rpachalik qo'shib berib, 12 ko'rpachalik ham бесплатный etib beramiz. Hammangizni To'rtko'l tumani, To'rtko'l bozori 203 232 magazinda MM Goldda kutib qolamiz. Telefon nomerlarini qoldiraman. Bizlarga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizga like bosib, kommentariyalarda bir chiroyli fikrlaringizni yozib qoldiring.